O'zimni yo'qotib qo'ydim. Shunaqa bo'sh joylarga tushib qoldim. Aytdimchi. Men orqamda nima? Salom, obunachilar, orqamdagi va uylarmi? Salom, obunachilar, hozir borib ko'ramiz o'sha uylarga. Obuna bosing, подписка bosing, obuna bo'ling, layk bo'ling. Obuna bos, подписка bosing, layk bosing, qo'ng'iroqchani bosish albatta unutmang. Hozir borib ko'ramiz. Sizlar. Turamiz. Uyni. Mana bu magazin. Salom. Salom. Ana u qanaqa uy? Kirsa bo'ladimi? Ha, yo'qsa bunkerni topsang, seni pullar bor o'sha bunkerga. Bor. Anlaganim yo'q. Borib ko'raychi. Knopkasi ishlamayaptimi? Hozir kiraylikchi. Qishloqni o'xshaydi, lekin bu ichi boshqacha. Bo'ldi. Bu nima? Otgan yashirin bunkerimni bitta topdikmi? Voy. Ham sandiqlarga nima bor? Otgan olmoslar bor ekan. Topdim bularni. Böyle. Chiqamiz. Bo'ldi, qo'yamiz. Hech kim ko'rmasin. Hozir aytaylikchi. Men topdim o'sha. Bilmasdan aksirib qo'yuvdim. Bitta divan turgan joyi uchini anaqa blogini sindirib yubordimda aksirib. O'shanda o'sha bu yashirin aytgan bunkeringiz turgan ekan. O'sha yoqqa 32 ta sandiqqa 32 tada izmirot, 32 ta almas, 32 ta anaqa nechidi? Urma mani. Ha, eslasam urgim keladi. Xo'p. Bo'ldi. Ana yana esimdan chiqib ketdi. Ha, daraja ko'paytiradigan bor ekan yana. U men Haldunimku, egasi shunaqa qilibdimi? Olmadim seni, topdim o'sha aldagan narsa hayotda bo'larkan. Ha, bo'ladi. Aldagan bo'lsangiz. Nimaga aldadingiz meni? Nima? O'zi bitta sonam o'chib ketadi. Soling. Uchmadim-ku. Soling yana. Ana o'tirib qoldi. Soling. Dedimi? Soling. Turdim. Ana. Hamma. Uyga hech kimni kirgizmay. Hozir qulflab kelib, kalit bor edi, mos tushsa faqat. Ana qishloqdan keluvdim-da. Qiz bo'ldi. Mos tushdi. Mos tushdi. Xo'p, hech kim kira olmaydi. Стенка ga tunab qolsam bo'ladimi? Ha. Mana sindirib tashlaylik boshini. Boradi. Sindirmaslik kerak ekan. Hozir olib qo'yamiz. Ana. Shu uyga borib kelayda yana. Hay. Bo'ldi, ochildi. Shu uyga nima sandiqlar ekan, nima bu? Narsa. Shuni yoritib qo'yaylik. Hozir. Mana baqlarga qo'yib chiqaylik, yorug'roq bo'ladi. Bo'ldi. Usta yopamizda. Uni uxlab qo'ydim. Bo'ldi, kiramiz magazinga. Keldim. Adam qani? Hozir kiramiz. Mana. Xayr do'stlar, video tugadi. Yana video olib turamiz. Boshida aytganimdek, obuna, like va qo'ng'iroqchani bosishni unutmaymiz. Xayr do'stlar, video tugadi.